aksariyat erkaklar hali ham yosh bo'ladi. Ularning soqollari bor, ularning mushaklari bor, ularning yosh ulug'. Ammo dunyo qarashlari va shunga yoshish narsalari hali ham yosh bo'ladi. Yosh bolalardek fikrlashadi, yosh bolalardek uylashadi. Kattalardek pozitsiya yetishmaydi aksariyat erkaklarda. Bu ancha yosh kattalarda ham uchrab turadigan holat. Bir 16 yoshlik bola menga yozmoqda. Men o'zimni yosh boladek his qilaman. Bolaligimdan sport bilan shug'ullanaman. Har kuni yangi narsalar o'rganib o'qiyman. Ammo bir muammo bor. Men o'zimni erkaklardek emas, boladek his qilaman. Video uchun esa rahmat. Bu video imminda shu sababli ham bo'lmoqda. Chunki bunoqangi odamlar real hayotimizda uchrab turadi. Garchi ular o'zi oshkora bildirmasa ham, ular orasida men o'zim ham mustasno emas turman. Ammo lekin biroq 16 yoshlik odamni katta odam deb hisoblash ham realni o'ylab qarasa bu noto'g'ri fikr. Chunki 16 yoshlik bola bola. Ammo 16 yoshdan turib shu narsalarni o'ylayotgan ekan, demak, unda yaxshigina kelajak kutmoqda. Lekin shunday 16 yoshlik odamlar uchrab turadi hayotimizda. Dunyo qarashi, fikrlashi, ular bilan suhbatlashganingizda uning donoligiga tan bermay ilojsiz qolmaydi. Ular o'z tajribasiga, o'z pozitsiyasiga ega bo'lib bo'lgan bolalar. Ularni bola deyishga ham gohida ikkilanib qoladi inson. Birinchi navbatda nimadan boshlash kerak? Sport. Sportni rivojlantirish bu albatta yaxshi. Yaxshi. Xarakteringizni o'zgarishiga va mushaklarni o'sib borishiga o'z hissasini yetarli darajada qo'shib boradi. Lekin ammo biroq bu juda ham oson narsa. Bunoqangi narsani har bir odam qila olishi mumkin. Har bir odam. Siz ham ertalab turib sport bilan yoki oddiy mashqlar bilan shug'ullanishingiz mumkin. Bu muvaffaqiyatga yetadigan narsa emas. Bu prosta sport yaxshi. Xo'sh, haqiqiy erkak bo'lish uchun nima qilish kerak? Haqiqiy erkak bo'lish uchun nima qilish kerak? Bunga albatta javobimni o'z dunyo qarashimdan kelib chiqib aytaman. Bu odamning mas'uliyat egasi bo'lish va nuqta. Aksariyat erkaklar, katta yoshdagi erkaklarda ham mas'uliyatni bo'yniga ololmaydiganlar uchrab turadi. Ular hayoti davomida imminda mana shunaqangi narsalardan qiynalib borishadi. O'zlarini yosh bolalardek his qilishadi, kimningdir qaramog'ida, kimningdir mas'uliyati ostida yashashga o'rganib qolishadi. Buroqalar oramizda ham ko'pdan-ko'p uchrab turadi. Bular oilasini hamda o'zini ham hattoki moliyaviy tarafdan va boshqa tomondan ta'minlay olishga ishonmaydi. Va bu narsa uchun mas'uliyatni his qila olmaydi. Bunoqangi holat o'zimning hayotimda ham uchragan. Ilk bora pul muammosiga to'g'ri kelganimda hayotimdagi boshqalardan xato izlamaslik yoki aybimni boshqalarga to'nkamaslik kerakligini birinchi bo'lib tushunib yetganman. Chunki mening otam meni major qilmagan. Yoki onam onasini bolasi qilib erkak to'y qilib o'stirmagan. Bu uchun men ularni aybdor qilmaganman. O'sha holatda his qilganman. Men endi tayyor bo'lishim kerak. Men aybni to'nkamoqchi bo'lganlarga shu sharoitlarni yaratib berishga. Bu narsani tushuna olasizlar degan umiddaman. Aslida men o'sha tayyor bo'lishim kerak edi. Har bir boshimga tushadigan muammoga, har bir mana shunaqangi tushib bo'ladigan muammolarga o'zim tayyorlab borishim kerak. O'shanda o'zimga va'da berganman. Ha, men bundan keyin bunaqangi muammolarga tushib bo'lmayman. Bu uchun esa nima qilish kerak yo'llarni izlab topaman. Mana shundan turib mas'uliyatni his qila olish boshlanadi. Ha, shu narsani his qilgan kunimdan boshlab men o'zimni haqiqiy odam sifatida o'zim uchun ro'yxatdan o'tkazganman. Buni his qilish yoqimli bo'lgan. Mas'uliyatni his qilish yoki bo'lmaganda kim uchundir javobgarlikni bo'yningizga olib turib, uni hamma tomonlama ta'minlab qo'yish bu juda ham haqiqiy erkak uchun bu yoqimli his bo'lgan. Bu qanday boshlash kerak? Bu juda ham oson. Yaqinlaringiz, do'stlaringiz, hamkasblar, sinfdoshlar, o'rtoqlar va hammaning yonida, eng yaqinlar yonida oddiygina mayda narsalardan boshlash kerak. Bular tug'ilgan kunlarda yoki qanaqangidir bayram, yangi yil, 8-mart, tug'ilgan kun, qaysidir bayramlarda tabriklash, oddiygina sovg'a uchun hech bo'lmaganda yaqinlaringizga o'zingizda moliyaviy tomondan tayyorlab borishingiz kerak. Faqatgina moliyaviy tomondan emas, ma'naviy tomondan ham.
Bu shunchaki oddiy narsalardan boshlanadi. Oldin sinfdoshlar orasida, so'ngra hamkasblar, kursdoshlar, shular oldida. Oxirida vatan oldida. Mas'uliyatni o'zingiz tayyorlab olishingiz kerak. Nimadir qilib berishim kerak. Shu vatan uchun nimadir qilib berishim kerak. Shu hamkasblarim oldida mani mas'uliyatim bor. Shunda siz yaxshi kadr, haqiqiy vatan fuqarosi, haqiqiy do'stlaringiz uchun yaxshi odam bo'lib yetishasiz va samni qilamiz. Haqiqiy erkak bo'lasiz. Bu mening fikrlarim edi. Albatta, video rolik yoqqan bo'lsa, layk bosing, obuna bo'ling va biz bilan birga qoling. Bundan keyin bunaqangi video roliklar chiqaveradi. Hozircha esa xayr do'stlar.